Ijod bir kunda tug'ilmaydi. Dizayner har bitta asarini yaratish uchun nechadir oylar ham kerak bo'lishi mumkin, lekin atigi bitta pokazda butun tomoshabinlarning ko'zini yondirib, ilhomlantira olish qobiliyati ularda bor. Toshkentda moda haftaligi Fashion Week bo'lib o'tmoqda. Bu yerda bir-birovini takrorlamaydigan ajoyib san'at asarlarini ko'rishingiz mumkin. Hozir siz bilan birgalikda ularni ko'ramiz va baho beramiz. Toshkentda Toshkent Fashion Week 2025 bo'lib o'tdi. Unda O'zbekistonning yetakchi dizaynerlari va yosh ijodkorlari o'z kolleksiyalarini namoyish etdilar. Porso brendi asoschisi Azakadan holat haqida so'raymiz. Assalomu alaykum Azaka. Assalomu alaykum. Bizda yangiliklar bor ayollarimiz uchun, nozik tab egalari uchun. Nozik tab egalari uchun mana shuncha bizada eng oxirgi trenddagi narsalar, chunki bularga 6 oydan oshiq vaqt sarflaganmiz bitta kolleksiyaga, chunki hammasi bizada qo'l mehnatidan foydalanganmiz. Har bir inson uchun menimcha pokazga kelish o'zgacha bir ilhom beradi. O'zingizni qidirishga yordam beradi bu narsa aslida. Butun modellik sohasi ayollarning o'ziga bo'lgan sevgisini oshirishga va o'ziga bo'lgan ishonchini oshirishga qaratilgan. Ikkinchi ko'ylagim juda ham og'ir va hamma joyi tosh. U ko'ylak dahshat va juda ham og'ir. Shunaqa sevdim kolleksiyani. Juda chiroyli ekan. Pokaz menga juda ham yoqdi. Bugungi kechani o'zi yoqdi. Odamlarda yaxshi kayfiyat, chiroyli tabassum, bu albatta hammasi kayfiyatni ham ko'taradi, fashionga bo'lgan qiziqishingizni ham orttiradi. Nigora Hashimova bilan Porso o'zgacha ajralib turishdi. Ayniqsa Porsoni har bitta detalni kichkina mayda ishlari juda ham ko'p bo'ldi deb o'ylayman. Biserni ishlari juda ham ko'p ekan. Ko'z ko'rib shok bo'lib qolaverdi, bilmasam, har bitta detalni ko'rib men shok bo'lib qoldim, ya'ni mazza qildim pokazdan. Toshkent Fashion Week doirasida o'zining qishki va bahorgi kolleksiyalarini taqdim etgan dizaynerlar tomoshabinlarga nafislik va zamonaviylik uyg'unligini namoyish etdi.